Hammaga sizlar bilan Imperator Minecraft. Bugungi videoda biza Bedwars o'ynaymiz va mani jamoam 4 kishilik. Assalomu alaykum, sizlar bilan o'sha Samir. Va Assalomu alaykum, sizlar bilan Killer Minecraft. Va yangi o'yinchi player. Salomdir. Do'stlar, mana Gap. Salom hammaga. Va ketdi. Ey, do'stlar, keyingi o'yinda isminglarni aytinglar degan deydi. Ha? Man Ya aytma. Day ketdi. Ketdi day. O. O, oy, kim kimda bo'lishi noma'lum. Ha? O killer skini zo'rmikan? Va, качок, качок. Mana. Ha. Siz ham skiningiz menga shunaqa. Mana bunaqa-yu. Farqi yo'q, day ketdi. Kim bilan kim? Manimcha hamma o'z o'ziga ekan. Mayli. Do'stlar, agar 12, 20 Ha, orqangda temir berar. Orqangda temir berar. Ana, o'shanga narsa sotib olasan. Ismimizni Tushundingmi? aytamiz. Ha. Hazillashamiz deb Aldoq. 10 k bo'lamiz. 10 k bo'lsak ham mayli, aytamiz sizlar uchun. Ha, 10 k bo'lsak. O'zim. 10 k bo'lsak aytamiz. Izmuzat yo'qmi? Yo'q, Izmuratni ham markazdan olasan. Muhim o'ynashni bilsang bo'ldi. Player. Naqsh bo'lib. Mana bu yerda narsalar sotib olasan. Naryoqdagilar bilan. U yerdagi anaqalar bilan. Hoppa, sotib olasan. Almas U akamiz yaxshi o'ynamaydi. Endi qo'shildi-da. Birinchi o'ynashi. Ha. Bo'ladi, lekin o'ynash. Что-то tillaring aylanmayapsan. Tomlaring ketyapti. Tomimiz emas, miyamiz. Blok olish kerak ko'proq. Voy voy. Kim shunga qo'shilar? Kimdir matiga 27 ta dona. O, namuncha ekan. Mana yo'g'i. Oltin topdim. Oltin topdi qayerdan? Bu oltin topdi. Qayerdan? Ha, bo'ldi, men topdim. Uy tepasidan. Bildim. Tepadagi uyi tepasida berar ekan. Kovla bo'lmaydi. Daraxt. Kovla bo'lmaydi, bunda urishasan. 29 ta. Men yotoqingni ko'ryapsanmi? O'shalarni sindirib jang qilasan. Ular nimaga Man. Sindirsang, sheriklarni tirilolmaydi. Sheriklarni tirilolmaydi. Sindirsang. Sen deb tashlang. O'zingnikini emas, boshqalarnikini. O'ziniga sindirib yubordi. A, tentak bo'ldi. O'lding sen. Sen o'lding. Sariq. Mamma. Ajal sizga. Bo'ldi. Kevor. Sani Tirnoq oldi, endi ketaman bu yerda. bo'ldi. Oh, jallod. Yashilmisan? Bo'ldi, chiqib ketdi o'yindan. Bizning o'yinimizga qara endi. Bitta odamga kamaydi o'yin. Hozir blok oladi, yana. Izmuzat yo'qmi? Ha? Almas kerak oladi. O'ylashmang. Almas kerak. Izmuzat qayerdan? Sindirdisi sindiraverarmi? Izmuzat Player? qayerdan oldingiz? Izmuzat qayerdan oldingiz? Sindirdisi sindiraverarmi? Qayerdan bilibsan? To'g'rimi? Izmuzat qayerdan Mayli. oldingiz? Kutib tur endi, biz hozir anaqa qilamiz. 46 tona oltin bor. Va endi давай, let's go. Da, endi shoshma, kratim yashirmabman. Oltin qayerda edi dedinglar, oltinni? Tepada, uyi tepasida. Nimaga aytasan? Oltin ko'p ekan. 53 ta. Nimaga aytasan? Endi yedik, u qattiq o'ynaydi killer. Killer qattiq o'ynaydi. Oralarda eng zo'rini o'zim o'ynayman-ku. Shu yerda ham killerga молодец deyman. Давай. Hozir любой ni qo'rqmaysan. Блин, negadir ba'zi bloklarning ustiga qo'yilmayapti. Ko'rarkanmiz kim kimni qoqishini. Bo'ldi. Hozir ittaramanda. Ikkalasimi? Hmm. Qanaqa qilasiz? O'zlaringiz. Bo'ldi. Day ketdim men. To'g'risini aytib. A, yashil birinchi bo'lib sansan, chunki san birinchi tinchsan qo'ygan problema emas. To'g'riga qarab. To'g'riga qarab. Va! Ajaling ketopti. Keyin mana shu yerda aytaman, shitim bor. Yes, voy voy. Qoch. Ay, yashab to'g'ri. Voy, ajaling ketopti. Ovqat olsa bo'larkan. Ha, to'ppa to'g'ri qilasan. Hozir o'zim qo'rqaman sani. Menga bu videolar juda yoqdi. Buni Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. Qalqonim bor degan. Mani bo'lsa kallam bor. Ye, tepada qoldi. Oy. Oy, tentak paydo bo'lasan. Paydo bo'ldi. Bo'ldingmi? Agar bo'lsa narsalar paydo bo'ladimi o'zida? Yo'q, bo'lmas ekan. Bo'ldi. Shuncha narsalar ketadi-da. Voy isqir, voy isqir. Voy isqir. Hozir. Hozir. Voy. Yaxshi. Yaxshi. Men oldimda kimdir kelsin, ey. Voy dod. Navchi qiyin. Mayli, o'zim hozir. Yaxshi. Men oldimda kimdir kelsin. Voy, hali ham ko'rib. U, tirilmabsan. Anaqa sakra. Portalga. Jo'ri sariq bo'ldi aka. Hali ham ko'rib qolding, ko'rib qolding. Meni ham oldimda Ko'rib kimdir qolding. kelsin. Ajalib bo'ladi. Kelsin, ajalim, ajalim kelsin. O'zing ham keldi. Qachongacha biza borib yuramiz? Ovqatlar toza bo'ladi, ha, bitta. Hali ko'proq olish kerak. Va, yobbo, men qo'lim qiyshayib ketib qolibdi-ku. Mana o'laman hozir. Hozir o'laman. O'lishim aytasiz. Nima qildingiz? Ishchosmi tog'dagi? Qaytyapti bizani oldimizga. Qani? Portalga sakradi axir. De. Qani edik? Qoz boryapti ekan. Ajaling ketyapti. Kim? Kim Kimga oldi? Otabek degan bitta bola bor ekan. Otabek degan bizni oldimizda yo'q, keladi. To'ppa-to'g'ri, Killa degan bitta bola bor ekan. Biz Menga sakrab qo'ydi o'zicha. Biza Killerni Otabek deb chaqirib olamizda, chunki Otabek noqulay emasdi. Killer noqulay. O'shaning uchun tilim Tilingga tilim. Tutuqlashib ketyaptim nimagadir. Tutuqlanib gapiryaptim do'stlar nimagadir. Oy! Kim ikkisindi? Sizniki. Voy ishqim. Va kiriksindi. Tamom. Lekin men hali tirikman. Duvangiz ketdi-yu. Divan ketgan bo'lsa o'lmaydi. Unaqa qilib turibsiz. Tirilmayman-da endi. Yurasiz. Ha? Happy birthday. Kepka olish kerak hozir. Bitta Samiriki qattiq. Kepka ola olmaslik. Maniki nimaga qattiq? Kim ko'p bo'lsa ham nimadir qiladir sariq narsada. Allah Allah. Kelaver. Ye, nima hozir bitta? Men o'lmayman, men hali beri o'lmayman. Nima qarab qilib? Voy tentak, o'lganimdan keyingina sindira olasan. O'lsam ketirilmayman men. Tushundingmi? Men ketdim orqamga bazamga, bu yerda yurishdan xavfliroq. To'g'ri tushdimi? Yo'q, hozir kelaman. Shunchaki ozgina o'ynab kelay, rivojlanib. Yugurishdi-yu. Keyin mani oldimga. Kelyaptimsan deb mani. Va ishqirtdi. Va palakat bu ham nagli qo'ymagan joyimda sindiribdi-da. Ko'proq qo'ysam bu joyim kamayib qolarmidi? Men o'zingiz ukangizni. Do'stlar, bizga yangi bola qo'shildi-yu. O'sha ismi nima edi? Nima edi? Player. Player. Player qaytib keldingizmi biz oldimizga? Yo'qda. Tepada kuzatib turibdi o'yinimizni. Ana, Voy, shunaqa qilsa bo'ladi. do'sting. Aka hozir imperator sizni o'ldirsa, bo'lib tugaydimi? Ha? Ana, u ana ko'rdim. Oh, jallod. 8x. Necha kishiligini bilmadim, lekin men o'lmayman shunchaki. Hozir o'ldirsa bo'lib turadi. Hı? Voy, qo'y, qo'y. Almasli. Mani oldimga kelmaydi bular. Uxudim beradi mani oldimga. Almasli. Mani oldimda bitta qilichim bor. Ha, nima bo'lyapti? Kimiki? Bu yoqqa kel endi. Kimiki? Endi bu yoqqa kel. Kimiki? Kim karavotga ketdi? Killeri. Oo, killer. Nechisi? Qayta so'rla.